qorong'ulikda xuddi shol va ojiz yotganingda hamda ko'ksingni tosh bosib turgandek bo'lsa baqirishga urinma, chunki u, ya'ni qora boson allaqachon yoningda. Uning qadamlari eshitilmas, nafasi sezilmas. Yarim ochiq eshikdan, dunyolar orasidagi yoriqdan u kirib keladi. Qora boson zulmat olamidan kelgan tungi mehmon. U qulflarni sindirmaydi, iz qoldirmaydi. U sen yolg'iz qolganingda uyqu bilan uyg'oqlik orasida paydo bo'ladi va ko'ksingga o'tiradi. Qadimiy la'nat kabi, qo'rquvning o'zi kabi og'ir bo'lib. Qora boson turkiy xalqlar e'tiqodidagi afsonaviy mavjudot bo'lib, uyqudagi odamga hujum qiluvchi ruh sifatida tanilgan. Xalq ishonchiga ko'ra, u kechasi uxlayotgan odamning ko'kragiga o'tiradi. Uning harakatlanishiga, nafas olishiga yoki uyg'onishiga yo'l qo'ymaydi. Qora boson ko'pincha qora soya shaklida tasvirlanadi. Ba'zan uzun sochli ayol yoki hayvon qiyofasida ham namoyon bo'ladi. Xalq orasida meni qora boson bosdi degan ibora yuradi. Bu uyqu va uyg'oqlik orasidagi azobli holatni ifodalaydi. Bu hodisa tibbiyotda uyqu falaji deb ham ataladi. Bunda miya uyg'onadi, ammo tana hali uyquda va harakatsiz qoladi. Bu holat gallyutsinatsiyalar, bo'g'ilish hissi va kuchli qo'rquv bilan kechishi mumkin. Ko'pincha uyqu falaji haddan tashqari charchash, stress yoki chalqancha uxlash oqibatida yuzaga keladi. Turkiy mifologiyada qora boson ruhlar, jinlar va yovuz kuchlar bilan bevosita bog'liq. Undan himoyalanish uchun xalq orasida duo o'qish, yostiq ostiga tumor qo'yish yoki to'shakka suv sepish tavsiya etiladi. O'tmishda ayollar himoya duolarini shivirlab, kiyimlariga igna qadab yurishgan. Qora boson shunchaki qo'rqinchli hikoya emas, balki noma'lumlik, tun va uyqudagi insonning himoyasizligi oldidagi qadimiy qo'rquvning ifodasi hisoblanadi.